Assalomu alaykum. Atoqli adib, mohir tarjimon Mirzakalom Ismoiliy o'zbek adabiyoti rivojiga o'zining munosib hissasini qo'shgan ijodkordir. Uni yaratgan asarlari, jahon adabiyotidan tarjimalari o'zbek kitobxonlari orasida hamisha katta qiziqish bilan o'qiladi. Farg'ona tong otguncha romani ham xuddi shunday asarlar sirasiga kiradi. Bugun ushbu asar tarixi haqida so'z yuritamiz. 50-yilning boshlari Mustabid tuzum rahnomasining millatimiz ziyolilarini qatag'on qilishga qaratilgan siyosati yana qayta boshlandi. Natijada ilm-fanning, adabiyot va san'atning ko'plab yirik namoyandalari ta'qibga olindi, ozodlikdan mahrum etildi. Ular orasida yozuvchi Mirzakalon Ismoiliy ham bor edi. Qarag'anda uning qorong'u, tor, sovuq, mustahkam temir panjaralar bilan o'ralgan qamoqxonasi. Ming bir azob-uqubatlarni boshidan o'tkazayotgan Mirzakalon Ismoiliy vaqtini behudaga savurishni istamaydi. Yozuvchilik burchini unutmagan holda kitob yozishni niyat qiladi va bo'lajak asarning asosiy yo'nalishlarini miridan sirigacha xayolida pishitib yuradi. Afsuski, lagerda ijod qilish man etilgan edi. Lekin yozuvchi buning ham o'ziga xos nozik yo'lini topadi. Qamoqxonaning bitta odati, tartibi, qoidasi bo'lgan ekan, nima yozilsa, uni o'sha qamoqxonaning rahbarlariga ko'rsatilar ekan. Qamoqxonaning rahbarlari albatta ruslar bo'lgan. Demak, ularga rus tilida tushuntirish kerak. Ana o'sha daftarlardan birida pismo Dilshada Kututi deb yozib qo'yganlarda, keyin bu yoqda o'sha Dilshodning g'azalini berganlar. Demak, o'sha qamoqxona rahbariga keyin o'tirib so'zma-so'z tarjima qilganlar. Yana o'sha bitta daftarlarda o'sha qamoqxonada siyosiy o'qishlar bo'lar ekan va siyosiy o'qishlarda ya'ni o'sha qamoqxonadagilarni, mahbuslarni, mahkumlarni nima deymiz, siyosiy jihatdan chiniqtirib, tarbiyalab keyin chiqarishmoqchi bo'lgandirdi. O'sha siyosiy o'qish uchun daftar berilgan. O'sha daftarni bir qismida Farg'ona tong otguncha ketadi. Keyin o'sha siyosiy rus tilidagi siyosiy darsi rekonspekt deymiz, ketadi. Ya'ni aytaylik, shu Dilshod To'tiga maktubidan keyin, misol uchun Marksizm, Leninizm deb boshlanib ketadi. Albatta, bu bir chora edi. Katta asar yozish uchun qog'oz qalamga ko'p ehtiyoj tug'iladi. Qamoqxonada esa bularni topish ancha mushkul ish. Xo'sh, ilhom parisi qo'lni yozishga undab turgan mahalda yozuvchi buning qanday chorasini topdi degan savol har bir odamda tug'ilishi tabiiy. Gap shundaki, adib topilganiga shukr qilib, birda qog'oz bo'laklariga, birda gazeta sahifalariga roman syujetlarini yozaveradi. Lekin yozayotganlarni qamoqxona nazirlaridan asrab avaylash ham qiyin edi. Bundan yozuvchining qanday istirobga tushganini tasavvur etib ko'ringa. Keyinchalik bu haqda adibning o'zi kitobxonlardan biriga yo'llagan maktubida "Men bu kitobni yoza turib qanchalar yig'laganman, qanchalar qon yutganman, bilsangiz, peshonamda temir panjara, tepamda o'limtik chiroqning o'lib bo'lgan qora nuri, ostimda zax, sovuq beton, eshigida otning kallasidek qulf. Qo'ying, boshqa tafsilotlarni qorasi o'chsin. Bu shunchaki bir kitob emas. Yo'q, shaxsga sajda davrining qora kunlarida ming azob, ming to'lg'oq bilan tug'ilgan bir g'arib xilqat. Ha, xilqat. Bu mening yig'lay-yig'lay topgan bolam", deb yozadi. Farg'ona tong otguncha romanida cho'lponni ta'siri kuchli, ayniqsa tilda. Buni ko'p adabiyotshunoslar yaxshi o'rganishmagan, lekin diqqat bilan o'qigan odam shu shogirdni ustoz yo'lidan borganiga ishonadi. Ayniqsa o'sha tildagi jimjima tasvirlar, tabiat tasvirlari, odamlar, qahramonlarning ichki holatlarini berilishida o'sha cho'lponga xos shoirona tasvirlar bor. Shu tariqa Mirzakalon Ismoiliy ozodlikka Farg'ona tong otguncha romanining birinchi kitobi bilan birgalikda chiqadi.
lekin asarını nashr etirishga shoshilmaydi. Chunki buning sababi Mirzakalon Ismoiliy qamalguniga qadar ko'proq tarjimonlik bilan shug'ullanib, bunday katta asarga qo'l urmagan edi. Boz ustiga tutqunlikda tashqi olamdan uzilgan holda o'tmish voqealari, dalillari yaxshi o'rganilmagan tarzda ahli qalamning dono guringlaridan bebahra bir holda yozilgan romanda kamchiliklar bo'lishi tabiiy albatta. O'z ishiga talabchan adib ana shunday fikrda roman ustida qayta ishlaydi. Bu roman qayta yozilgan. O'sha o'zlaridan qolgan bir qog'ozlar bor, ya'ni bitir roman haqida 500 ga yaqin fikr. Uni qayta ishlash va qayta ishlangan. Roman 1958-yilda muhokamaga qo'yiladi-yu qattiq tanqidga uchraydi. Bu o'zbek adabiyotini hali katta yutug'i degan fikrni aytishga jur'at qila olmay yurishdi adabiy tanqidchilar. Bir-biri bilan o'zaro suhbatlarda maqtashardi, lekin bu gapni matbuotda aytishga qo'rqishardi. Tarixga doir asar yaratildimi? Bu tagida qanday gaplar bor? Ya'ni ko'mma gaplar deymiz, ya qanday yashirin fikrlar bor? Bu kitob chiqmasdan oldin nozik idoralarga xabar qilinardi. Va bu ko'p biz keyinchalik ayrim o'sha roman muhokamalarida ham ishtirok etdik. Kuzatardim va bu muhokamalar xolis bo'lmas edi. Ba'zi bir muhokamalar bu kitobni butunlay chiqarmaslikka qaratilardi. Shunday ham bo'lardiki, ayrim tanqidchilar roman muhokamasida, qo'lyozma muhokamasida indamay o'tirishardi yoki maqtashardi. Kitob bo'lib chiqqandan keyin matbuotda unga qarshi o'sha tanqidiy fikrlarni berishni boshlashardi. Demak, o'sha 57 yoki 58-yilda ham Farg'ona tong otguncha romanini qo'lyozmasi muhokama qilingan yozuvchilar uyushmasida va yumshoqroq aytganda bu yomon asar, yomon yozilgan asar sifatida rad etilgan. Muhokamada aytilgan fikrlarni inobatga olmasdan, qo'yilgan talablarni bajarmasdan turib, kitobning dunyo yuzini ko'rishi amr mahol ekanligini bilgan adib romanga yana qayta qo'l uradi.